Ushbu mahsulotimiz qaysi kasalliklarda ichilishini bilarmidingiz? Mening juda ko'p hamkorlarim gijja kasalligida mijozlarga xizmat ko'rsatishadi. Ushbu mahsulotimiz gijjaning barcha turlarini samarali va natijali davolab beradi. Ayniqsa gijja tuxumlarini falajlab tushirib beradi. Ushbu mahsulotimiz bolalarda yuzidagi dog'larga yaxshi natija beradi. Bolalarning immunitetini kuchli ko'taruvchi mahsulotlar turiga kiradi. Ushbu mahsulotimiz yodga boyligi bilan organizmdagi gormonlar faoliyatini, ayniqsa o'smirlik davrida yuzdagi husnbuzarlar va dog'lardan samarali natija beradi. Ushbu mahsulotimiz qo'y yo'ldoshidan olinganligi sababli ichakda juda ham yaxshi so'riladi va gijjaning barcha turlarida biz super natija olamiz. Hali ham siz ushbu mahsulotimizni 72 ming so'm deb o'tirgan bo'lsangiz, biz bu mahsulotimizni atigi bir oyga 60 ming so'mdan aksiyaga qo'ydik. Ushbu mahsulotimiz 60 ming so'm hamda 3 ga 1 plus aksiyasida xarid qiling. Mahsulotimizning soni juda ham cheklangan. Ulgurib qoling sotib olishga.